Selam azizler, sizler bilen Flutter'da, kritken layıhamızda haqiqi qurulmada işletişke hareket kılamız. Haqiqi qurulma diyenimde sababı şunda, ben o zaman Android tizimde işlevçi qurulmamda, yani Samsung Galaxy telefonumda işletişke hareket kılamam. Demek birinci navbatta bir kurs aldın, download kıldırganım şu SCRCPy xolasız mücüde. Xalatı qiyin, şu xolas şunu. Açgen ilerden ki telefon ilerini kabel arkali tizimiyle ulap, buni ishga tushirishingiz kerak. Bosdim ko'rganingizdek, men telefonim ulangan holatda turibdi va ko'rganingizdek bizga telefonimizni ekrani chiqarib berdi. Xohlasangiz bu yoqdan ham foydalansangiz bo'ladi. Bu interfeysdan ham foydalansangiz bo'ladi. Ya'ni sichqoncha bilan bu yoqdan boshqarsangiz ham bo'ladi degan maqsadda ko'rsatdim. Xohlasangiz qo'lingiz orqali bu yoqdan ham boshqarsangiz bo'ladi. Ko'rganingizdek deb turibdi. Buni tashqari shuni pastga tushirib qo'yinglar. Agar shuni X ga bossangiz, bu ham o'chadi birgalikda. Shuning uchun buni shu minusga bosib pastga tushirib qo'ysangiz bo'ladi. Demak, undan keyin nima qilishimiz mumkin? Shunda kelib Android Studio'ni ishga tushirishimiz mumkin. Android Studio'da albatta faqat telefoningizga ishga tushirishingiz muhim emas, ya'ni AVD menejer orqali ham ishga tushirsangiz bo'ladi. Menimcha maslahatim telefoningizga ishga tushirib ishlatishga harakat qilinglar, sababi tizimingiz anchagina yengil ishlaydi. Ya'ni o'zini AVD menejer orqali o'zini emulatorini anaqada tizimda ishlatib qotgandan ko'ra o'zingizning telefoningizda ishlatganingiz menimcha muhim. Bize o'tgan safar kiritgan Flutter application'imizni ochdim ko'rganingizdek shu yerda telefonni topganiga e'tibor qilinglar. Mana Samsung A11 5F mi shunga o'xshagan modeli mana telefonimni debug uchun ishlataman bu telefonni. Ko'rganingizdek bu yerda shu narsa chiqdi. Undan keyin shu play tugmasiga bosishingiz kerak. Agar sizlar qanaqadir apparat AVD menejer orqali install qilmoqchi bo'lsangiz, yana bir marta ko'rsataman. Shu belgiga bosishingiz kerak. Shu tepada turibdi. Shu AVD menejer belgisiga bossangizlar, undan keyin Create Virtual Device ga bossangizlar, boyunikidek download qilib next qilsangizlar, shu yerda application sifatida shu yerda chiqib keladi, list sifatida chiqib keladi ustanovka qilgan qurilmalarning. Men Windowsda ishlamaganim uchun bu yerda ko'rsatib o'tirmayman, Linuxda bir yo'la ko'rsatib ketaman hammasini. Faqat Linuxda Windowsda qiynalmasligingizni, qiynalishingizni oldini olish maqsadida men hamma o'rnatilishi kerak bo'lgan narsalarni Windowsda ko'rsatib ketaman. Undan keyin shu play tugmasiga bosishingiz kerak albatta. Undan keyin shu yerda konsolda main dartı şu bizani Flutter application'imiz debug bo'lishni boshlaydi. Undan keyin yana bir marta takrorlayman. iOS bo'lsa ham yoki Android bo'lsa ham uni farqi yo'q. Telefoningizni ulab bemalol ikkalasini ham ishlatishingiz mumkin. Bizani Flutter platformamiz ham iOS uchun ham Android uchun moslashgan uchun Androidda ham iOSda ham bir xil natija beradi. Hop, ma'lum bir vaqt kutib turamiz. Shu yerda sample debug deb running bo'lyapti. Gradle test ishlatyapti. Qurib bo'lgandan keyin ko'rsataman sizlarga. Shunda katta qilmadim, katta bo'lmadi. Narsa qilmaydi. Yo'q, katta bo'lmadi. Buni o'zini katta qilib ko'rsatmoqchi edim. Katta qilsa bo'ladi. Mayli, e'tibor qilib o'tirmanglar. Shu xullas sizlarga, undan keyin shu telefonda qurishni boshlaydi. Faqat telefonda qurilish uchun qilishingiz kerak bo'lgan sozlamalar bor. Uni ham ko'rsatishim kerak. Sizlar settings qismiga o'tishingiz kerak, ya'ni ruschada nastroykaga o'tishingiz kerak. Eng tepaga o'tasizlar, shu yerda developer options degan joyi bor. Menda bor, lekin sizlarda bo'lmasligi mumkin. Ya'ni birinchi marta qilayotgan bo'lsangiz, yo'q albatta. About phone ga kirasizlar, agar ruschada bo'lsa, eng oxirdagi narsaga kirasizlar, telefoningizni nastroykasiga qarab o'zgaradi. Bunga bosgandan keyin shu yerda software information degan qism bor, shunga bosasizlar. Undan keyin shu kernel versioniki build number degan qismi bor. Shunga 7-8 marta bosib tashlashingiz kerak. Qaranglar, men bosib tashlayman. Shu yerda 5-6 marta bosganingizdan keyin shu yozuv chiqadi. Developer mode has already been turned on. Ya'ni oldindan shunda ham qo'shilgan sanda deyapti bizga. Menga sizlarga unaqa demasligi mumkin, qo'shildi deyishi mumkin. Keyin bir marta orqaga qaytsanglar, yana bir marta orqaga qaytsanglar shu qismni ko'rasizlar. Developer options degan qismni ko'rasizlar. Bunga bosganingizdan keyin debug mode yoqishingiz kerak, shuni on qilishingiz kerak. Sal pastroq tushib, shu yerda USB debugging degan joyi bor. Shuni yoqib qo'yishingiz kerak. Agar buni yoqmasangiz, sizlar Flutterda hech qanaqa applikatsiyani o'zingizning Android telefoningizda ishlata olmaysizlar. Lekin bu aytganimdek emulatorlarda muhim narsa emas. Agar emulator ishlatmoqchi bo'lsangiz, qiynalmaysizlar. Shunchaki emulatorni ishga tushirib qo'ysangiz bo'lgani, debug mod shundoq ham yoqilgan holatda keladi. Xo'p, turamiz ozgina, shu ishga tushsin. Shu yerda e'tibor qilish to'lishi kerak bizda. Ya'ni shu narsa o'zi to'lishga harakat qilyapti. Bu to'lgandan keyin ishga tushadi. Ya'ni applicationimiz bu yoqdan hech qanaqa icon berganimiz yo'q, boshqa narsa berganimiz yo'q, shunchaki ishga tushadi. Flutterda default holatda ishga tushadi applicationimiz. Ko'ramiz ozgina.
Xo'sh. Xo'p, va ko'rganinglardek, ma'lum bir qism o'tgandan keyin shu yozuvlarni ko'rganinglardan keyin, ya'ni shu ikkita yozuvni ko'rganinglardan keyin, qaranglar SDK'larni birinchi navbatda SDK'larni install qilib chiqdi. Sal katta qilib ko'rsaman. Shu yerda SDK'lar menda birinchi marta Windows'da birinchi marta qilayotganim uchun, men anchadan beri Windows'da Android Studio'da ishlatmaganim uchun shu yerda hammasini download qilib oldi. Sizlarda ham xuddi shunaqa narsa qiladi. Ana undagi shu ularni ko'rsanglar, qaranglar debug APK'ni birinchi build qildim, undan keyin bizani telefonimizga install qilib berdi. Telefonga install qilib bergandan keyin shu yerda ko'rishinglar mumkin. Bu yerdan ham boshqarsam bo'ladi qo'lim bilan albatta. Xohlasanglar bu yerdan bilan boshqarsanglar ham bo'ladi. Bu Flutter demo homepage, ya'ni Flutterda demo applicationimiz bizani shu tugmaga bosganimizda shular ko'payadi. Ko'rganingizdek 1 2 3 4 5 va hokazo shunga o'xshagan kichkinagina applicationimiz bor. Xohlagan joyimizdan o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Bizani o'zimizni applicationimiz, misol uchun shu yerda Flutter demo o'rniga Flutter dastur deyishimiz mumkin va shu yerda xohlasanglar hot reload degan qism bor. Bularga hali to'xtalamiz, xavotir olmanglar, faqat sekin sekin xudo xohlasa shunga bossanglar boshqatdan ishga tushirib beradi degan maqsadda ko'rsatib ketyapman. Kodni boshqatdan o'zgartiramiz. Shu yerda Flutter demo home page degan qismni o'zgartirishimiz mumkin. Flutter dasturi deyishimiz mumkin. Dasturimiz deyishimiz mumkin. Misol uchun hozircha shunaqa anaqa prosta ko'rsatish maqsadida shu yerda e'tibor qilinglar. Flutter dasturimiz degan qismi o'zgardi. Bu qismlarni ham o'zgartirishimiz mumkin. Bu qismlari shu qismdan o'zgartirishimiz mumkin. O'zbekchada yozishimiz mumkin misol uchun. Albatta kodni ham kattaroq qilishimiz mumkin. Android Studio'da fayl tugmasiga bosasizlar, settings tugmasiga bosasizlar. Undan keyin shu editor qismiga o'tasizlar, general qismiga o'tganingizdan keyin shu yerda sorry, shu yerda general qismiga o'tganingizdan keyin change font size dom with control plus mouse degan qismi chiqdi. Shunga bosasizlar, undan keyin apply tugmasiga, ok tugmasiga bosasizlar va bu yerdan kelib turib control CTRL tugmasi, ya'ni CTRL o'zbekchada shu tugmalarni bosib turib sichqonchalaringni o'rtasini o'ynatishingiz mumkin. Agar noutbukda bo'lsangiz, ikki barmoqingiz bilan o'ynatishingiz mumkin. Shu yerda misol uchun o'zbekchada o'zgartirishimiz mumkin. Raqamlarni orttirishingiz mumkin dedim. Misol uchun o'zgartirish maqsadida shu tugmaga bossangizlar, boshqatdan hot reload qilib beradi. Ko'rganingizdek raqamlarni orttirishingiz mumkin deb biz o'zimizni birinchi dasturimizni qilgan bo'ldik. Demak, Flutter'da real anaqada device'da, ya'ni o'zimiz haqiqiy device'imizda birinchi applicationimizni sizlar bilan muvaffaqiyatli tarzda kiritdik. Sizlar ham kiritgan bo'lsangizlar, narigi bo'limga o'tishingiz mumkin va Dart'ni o'rganishni boshlashingiz mumkin.